Assalomu alaykum, hurmatli mutasaddilar. Mana bizni bog'chamiz. Yozgi joylarimiz bu. Endi ichkariga kiramiz. Mana kiraverish. Hali mana bugun 10 dekabr yangi yilga harakat qilganimiz yo'q. Mana mashg'ulotxonamiz. Mana bu dam olish joyimiz. Televizor, hamma shart-sharoitlarimiz bor. Mana ovqatlanadigan xonalarimiz. Hojatxona, atakxonalarimiz issiq. Mana bu bolajonlarimiz uxlamoqda. Hammalari uxlashmoqda. 25 nafar bola. Mana bu mebellar. Kreditga olingan bo'lib, hozirgi kunda bank tomonidan shotimizga pul tushsa ushlab qolinadi. Xo'p, mana tarbiyachilarimiz. Apa, qachondan beri oylik olganingiz yo'q? Ikki oydan beri. Qodimizni kimga aytaylik? Sabab nima? Moliyaga pul tushmayapti, qaytga pul tushmayapti deb. Beringlar, iltimos. Uyimizdan qayda borishadi? Oyma-oy atchet topshirilyapti? Albatta. Oymoy atchet topshiriladi. Lekin mana bugun 10 dekabr, shu kungacha oktyabr oyini oyligi ham subsidiya puli ham tushgani yo'q. Hurmatli mutasaddilar, shuncha sharoitda tadbirkor yaratib, shunchalik bolalarga tarbiyani, ta'lim tarbiyani beryapti. Iltimos, endi pulini ham beringlar mana ota-bolalarimizdan issiq. Shuncha bog'chada bunaqangi sharoit bo'lmasa kerak deb o'ylayman.